Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muhtaram teletomoshabinlar. Assalomu alaykum. O'zbekiston teleradio kanalining qadrli muxlislari. Efirda yana Oydin Hayot live dasturi. Azizlar, bugun iyun oyining 4-sanasi, Ramazon oyining so'nggi kuni. Demak, bu oyga rejalashtirilgan ishlarimizning barchasini oxiriga yetkazish uchun hali bizda fursat bor. Muhimi, bor imkoniyatlarni qo'ldan boy bermasak bo'lgani. Aziz teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz har doimgidek to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. Dastur mobaynida mehmonlarimizga, ekspertlarimizga savollar bilan bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Buning uchun 71 214 17 79 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. 99 487 20 27 raqamning Telegram kanal ham sizning xizmatingizda. Shu bilan birga ijtimoiy tarmoqlardagi sahifamiz orqali ham ko'rsatuvimizga oid yangiliklardan boxabar bo'lib borishingiz mumkin. Agarda hozir Oynai jahon qarshisida bizni tomosha qilish imkoniyati sizda bo'lmasa, agar yo'lga otlanayotgan bo'lsangiz, bizni FM 103.1 radio to'lqinlari orqali ham tinglashingiz mumkin. Qolaversa, bugun unutilmas onlarni nishonlayotgan yaqin insonlaringizni tabriklash imkoniyati mavjud. Agar bizning Telegram kanalimizga o'z tabriklaringizni yo'llasangiz, biz dastur davomida mana shu tabriklarni o'z egalariga o'qib eshittiramiz. Demak, yaxshi niyat va a'lo kayfiyat bilan dasturimizni boshladik. Azizlar, bugun Ramazonning oxirgi kuni, so'nggi kuni va bugungi kun har bitta insonning kayfiyatiga o'zgacha iliqlik bag'ishlaydi. Sababi ertaga butun dunyo musulmon olami, jumladan O'zbekistonda ham Ramazon hayiti keng nishonlanadi. Va bugungi kunning o'ziga xos fazilatlari, duolarning qabul bo'lishi va gunohlarning kechirilishi haqida manbalarda bu kunni ijobat bo'lguvchi kun deb ta'riflashgan. Bizning ilk suhbatimiz ham aynan mana shu muborak Ramazon oyining so'nggi Arafa kunining fazilatlari haqida bo'ladi. Va buning uchun studiyamizga Toshkent shahar Islom ota jome masjidi imom xatibi Jasurbek Raupovni taklif qilganmiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Jasurbek, assalomu alaykum. Rahmat. Xush kelibsiz yana bir bora. Marhamat. Kirib kelayotgan bayram va bugungi Arafa kuni siz va yaqinlaringizga muborak bo'lsin. Ilohim yanagi yil mana shu kunlarga bag'ributunlikda yetish barchamizga nasib qilsin. Va Jasurbekka, keling suhbatimizni avvalida mana Arafa kunini yuqorida biz bir nechta ta'rifini keltirib o'tdik va mana shu kunning o'ziga xos fazilatlari haqida manbalarda, muqaddas kitoblarda keltirilgan ma'lumotlardan boshlasangiz. Avvalambor bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Kirib kelayotgan muborak ulug' Ramazon, Idil Fitr deb aytiladi. Ana shunday ulug' kun butun yurtdoshlarimizga, butun musulmon olamiga xayr muborak bo'lsin. Bu ulug' kunlarda qilinadigan yaxshi tilak, istak, niyatlarimizni Alloh taolo o'zi qabul aylagan bo'lsin. Haqiqatda bu Arafa kunlarini tarixi payg'ambar alayhisalom o'sha hadislarda o'zi ko'proq Qurbon hayiti to'g'risida Arafani fazilati keladi. O'shanda aytadilarki, haj mavsumiga taalluqli bo'lgan maskanlarni Jibril alayhisalom borib ko'rsatib, mana bu joyda Ismoil alayhisalom, bu joyda Ibrohim alayhisalom, bu joyda Sora onamiz deb har bir o'sha maskanlarni ko'rsatganda payg'ambar alayhisalomga bildingizmi degan gapni aytganlar. Ya'ni Arafda bildingizmi degan shu tanishuv, bildiruv ma'nosidagi so'z bo'lib, shundan ya'ni o'sha hayit kunini va xursandchilik kunini aniq bilish ma'nosini anglatadi. Manbalarda albatta ana shu ulug' kunlar, ya'ni Arafa kunlarida qilinadigan duolar ijobat bo'ladi, niyatlar qabul bo'ladi. Qolaversa Ramazonning oxirgi kuni. Ramazon kunlarida ham shak shubhasiz ro'za og'iz, nimaiki niyat, nimaiki duolar bo'lsa, shubhasiz ijobat bo'ladigan ulug' kunlar. Qolaversa bu ulug' kunlarda bir-birlariga bir xayr saxovat, yaxshilik ulashadigan, xursandchilik bo'lgan kun. Yana hozir Xudo xolasa bu suhbatimiz jarayonida ayni mana shu Arafa kunlarida kechki paytda va kun mobaynida bo'ladigan hayit kunlarida qanday amallar, nima ishlar qilsak,
ko'proq savobga ega bo'lishimiz to'g'risida yana to'xtalib o'tamiz. Yaxshi. Albatta mana shu Ramazonning oxirgi kuni Arafada har bir hududlarda o'zgarishi mana shu Arafada bajariladigan amallar bor. Masalan, bir xil hududlarda bir-biriga qo'shnilar taomlar uzatishadi yoki uylar chiqarib atrofni obodonlashtiradi. Umuman muqaddas manbalarda aynan mana shu Arafa kunini qanday o'tkazish borasida ma'lumotlar berilganmi? Jasurbek aka, uzr, hozir keling mana shu savolingizga telekanalimizda e'lonlar vaqti, e'lonlarni eshitsakda keyin bafurja javob bersangiz. Aziz teletomoshabinlar, O'zbekiston teleradio kanalida e'lonlar vaqti, bizdan uzoqlashmang. Birozdan so'ng davom etamiz. Ramazon hayiti, shodlik va xurramlik ayyomi, mehr-muhabbat oqibatidan dillar quvonadigan, ko'ngillar osmon qadar yuksaladigan kun. Mohi Ramazonning o'zidan qoldirayotgan go'zal saboqlari haqida 5-iyun chorshanba dasturida dilkash suhbatlardan birgalikda bahramand bo'lamiz. Aziz tomoshabinlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin Hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Biz esa dasturimizda davom etamiz. Marhamat. Xo'p, mana hozir bugungi kunda ayni Arafa kunlarida xonadonlardan pishirilgan pishiriqlar, osh deymiz. O'zbekning eng milliy taomlaridan biri osh tarqatishlar. Bunga o'xshagan ishlar albatta shariatimizda bid'at hasana hisoblanadi. Bid'at degani o'zi bir yangilik. Shariatda, dinimizda bir bo'lmagan, keyinchalik paydo qilingan ishlarni bid'at deyiladi. Bid'at ikki xil bo'linadi. Ya'ni bid'at hasana, bid'at sayya. Yaxshilikka dalolat qiluvchi bid'atlar bo'ladi. Ayni mana shu Arafa kunlaridagi o'sha shirinliklar tarqatishligi, osh tarqatishi, qo'ni-qo'shnilar bir-biri bilan ko'rishib, bir hol ahvol so'rashligi va shu taomlar ulanishligi bid'at hasana, yaxshilikka bo'ladigan bid'at hisoblanadi. Buni hech qanaqangi ziyoni yo'q, qaytanga bir-biriga mehr ulinadi. Ko'pincha mana shu bugungi kunda yo'qolib ketgan urf, odat, an'analar qayta tiklanadi. Endi qolaversa mana shunday muqaddas, muborak, ulug' kunlarda albatta o'zi musulmon odam juda ham pokiza bo'lish kerak. Yashab turgan hududini, umuman atrofni go'zal qilib qo'yishlik musulmon insonning odati bo'lishlik kerak. Ayniqsa mana shunday ulug' kunlardan oldinroq qilib, Arafa kunlarida tayyor bo'lib turishlik kerak. Hayitga, xursandchilikka tayyor bo'lib turish kerak. Shu ma'noda bu ishlar albatta hayitdan oldinroq qilinadi. Suvlar sepilinib, hovlilarga, butun atrofga qarab, qo'ni-qo'shnilar bir hasharlar qilishadi. Bu albatta dinimizda ko'rsatilgan poklik, bu iymondandir deyilgan. Poklik bor joyda duo qabul bo'ladi, ijobat bo'ladi, maloikalar nozil bo'ladi. Shuning uchun mana shu poklikka bizning musulmonlarimiz azal-azallardan urf-odatlarga rioya qilib, mana bu hozir aytganingizdek o'sha qo'ni-qo'shnilar bir-birlariga ovqatlar tarqatishligi, bir-biridan hol-ahvol so'rab, tabriklab, gina qudrat, adovatlar bo'lsa unutadigan kun hisoblanadi. Juda ham yaxshi va bizda teletomoshabinlarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labay hurmatli muxlis, marhamat, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va barakatuh. Assalomu alaykum hurmatli Oydin Hayot ijodkorlari hamda domla imomimiz. Kirib kelayotgan ro'zai hayit bayramlari hammaga muborak bo'lsin. O'zingizga ham muborak bo'lsin. Savolim shundaki, ana yurtimizda juda chiroyli ro'zai Ramazon kunlarini o'tkazdik. Ertaga Xudo xolisa hayit bayramlarini nishonlaymiz. Lekin ba'zi bir davlatlarda hayit namozlarini o'qitdi ko'p davlatlar. O'shanga bir munosabatlarni bilmoqchi edi domla imomimizdan. Rahmat. Oldindan tashakkur, rahmat. Rahmat. Salomat bo'ling. Haqiqatda biz o'sha kutgan savol kuni kecha shu internet orqali Saudiya Arabistoni, Turkiya davlati va Rossiya davlatlarida bugun hayit o'qilinyapti. Bu tabiiy hol, bunga o'xshagan holat juda ham ko'p bo'lgan. Shuning uchun biz O'zbekiston musulmonlari chalg'inmasdan to'liq bugun ro'zamizni tutamiz, Alloh nasib qilsa inshaalloh. Demak, biz azallardan ham boshqa diyorlarga qarab ro'za tutib, boshqa diyorlarga qarab ro'za ochilmagan. Sababi payg'ambar alayhisolatu vasallam aytganlarki, hadislarda oyni ko'rib ro'zani tutinglar va oyni ko'rib ro'zani ochinglar. Demak, bizda diyor g'arb diyorlari emas. G'arb diyorlarda o'sha demak oy kuzatilingan paytda
ko'rinish yo ko'rinmasligi mumkin. Ularga biz taqlid qilmaymiz. Har bir diyorda o'zining muftiylari bor, fatvo beruvchi. Biz O'zbekiston musulmonlar idorasining fatvosi mana inshaalloh ertaga 5-chislida oy ko'rinishligi. Bu ham o'z-o'zidan bo'lmaydi. Albatta ilm asosida va kuchli o'sha tekshiruvlar asosida demak fatvo e'lon qilinadi. Xuddi shu jumladan biz bugungi kunda butun o'sha O'zbekiston musulmonlari chalg'imasdan Saudiyada o'qibdi, sizlar ham ochinglar, sizlar ham hayit qilinglar deyishlikka biz e'tibor qilmasligimiz kerak, chalg'ib qolmasligimiz kerak. Shuning uchun mana o'sha shunday Saudiyani yonida bo'lgan arab davlatlaridan birida bugun ertaga ular biz bilan barobar hayit qilishadi. Yonma-yon qo'shni. Agar ular ham qiyos qilganda, ular ham bugun ya'ni Qurbon Idil Fitrda o'qigan bo'lish kerak edi. Shuning uchun Saudiyada ko'rindi degani yoki boshqa davlatlarda ko'rindi degani bizning O'zbekiston musulmonlarini o'sha bugun Idil Fitrda nishonlash degani emas. Mana shu tomoniga biz chalg'imasdan, xudo xolasa tutsak, qaytanga bir kun ziyodasi bilan roza tutganimiz nimasi yomon? Mana shu jihatlarga ham e'tibor berishligimiz kerak. Chalg'imasdan, xudo xolasa barcha musulmonlarimiz bizning Eid bayramimiz ertaga xijolat qilmasdan, hech ikkilanmasdan, fitnaga sababchi bo'lmasdan, xudo xolasa bugun mukammal ro'zalar tutib, mana Arafa kunlarini nishonlasalar, xudo xolasa hech qanday ziyoni yo'q. Tushunarli. Jasur aka, shu o'rinda yuqorida siz biroz bo'lsa-da fikrni boshlagan edingiz. Keling yana shu fikrga qaytamiz. Umuman Arafa kunlarida Ramazon hayitini kutib olishga tegishli qoidalar, yaxshi amallar va mana shunga tegishli bir tavsiyalaringiz. Yaxshi. Mana payg'ambar alayhisalom fitr namozini o'qib olganlardan keyin bir ko'chadan kirardilarda, boshqa ko'chadan chiqib kelardilar. Nima degani bu? Payg'ambar alayhisalom demak ko'proq kishini ko'nglini ovladilar. Biz ham mana shu hayit namozlarini ado qilib bo'lganimizdan keyin ko'ngli o'ksik, birinchi o'rinda ota-onalarimiz, bolajonlarimiz, farzandlarimizni hayit bayrami bilan tabriklab, xursandchilikka sherik bo'lib, bundan keyin qolaversa mana shu yetim, yesir, beva, bechora, muhtojlardan holidan xabar olishlik. Chunki Alloh taoloning malaika farishtalari har bir ko'cha boshida hayitga keluvchi va hayitdan qaytuvchilarga duo qiladi deganlar. Shunaqangi ulug' kun, duo ijobat bo'ladigan, farishtalar nozil bo'lgan. Ana shunday muqaddas, muborak kunlarda faqat xursandchilik, yaxshilik. Endi ba'zi bir bid'at xurofotlarga ham guvoh bo'lamiz. Buni o'zingizlar ham guvoh bo'lasizlar. Yildan yilga ko'p aytilishlik natijasida hozir sekin-sekin kamayib boryapti. Ya'ni mana shu yil mobaynida ikki hayit o'rtasida yo hayit arafasida biror bir xonadonda ta'ziya bo'lgan bo'lsa, shu xonadonlarga ta'ziya yurishlik bu albatta xurofotdan boshqa narsa emas. Uni kutib, kuzatish, yana o'sha jabrdiyda bo'lgan, ya'ni o'sha insonning qalbi vayron bo'lib, xafagarchilikga yana bir xafagarchilik ulashlik bu albatta durust emas. Shuning uchun hayitni biz bayram deyapmiz, xursandchilik kuni deyapmiz. Shuning uchun mabodo shunday xonadonlar bo'lsa ham, mana bugun eshitsalar bizda imkon qadar, ya'ni bellarini boylamasdan, odamlarni kutmasdan, uylarini, eshiklarini ochib alohida kutilmasdan turilsa, kimnidir qalbida bir bayram bulardan ham bir tabriklab, hol so'rab ketay desa, boshqa narsa. Ammo atayin o'sha aza kiyimlarni kiyib, ularda umidvorlik bilan bugun bizning uyimizga ta'ziya izhor qilgani kelishadi deb kutib turishlik bu durust emas. Buni har doim aytiladi. Shuning uchun hayit xursandchilik kuni. Hayit mana shu farishtalar nozil bo'lib, duolarimiz ijobat bo'ladigan, yaxshiliklarimiz ijobat bo'ladigan ulug' xursandchilik kunlar. Juda ham yaxshi va bizda teletomoshabinlarimizdan yoki tinglovchilarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti. Marhamat, hurmatli muxlis, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Savolim domlaga edi. Marhamat. Qashqadaryodan bo'laman. Mana masalan hozir ro'za Ramazon oylari ro'za tutayotgan onaxonlarimiz masalan ro'za tutadi, ular Allohga nima duo ijobat qilishadi. Lekin farzandlari masalan orasidan ozginagina o'tgan bo'lsa-da, borib salom alik berganda, onajon yaxshimisiz deganda, ular chappa qarab, hatto gap qo'shmaslik odatlari bo'lib turadi, uchraydi oramizda. Bunday hollarda nima qilish kerak? Farzand borib baribir salom berib, onaning ko'nglini olishga urinish kerakmi? Agar shuni alik olmasa, o'sha gunoh kimga o'tadi? Juda yaxshi o'rinli savol. Aynan mana shu payg'ambar alayhisalom aytdilarki, arazgina 3 kun.
undan oshsa kim bo'lishidan qat'iy nazar, otami, onami, farzandlar o'rtasida, aka ukalar, opa singillar o'rtasidami bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu adovat, gina qudrat insonni qalbini qoraytirib boraveradi. Ro'za tutadimi, zakot beradimi, hoj ibodatini qiladimi, uni qalbida o'zini yaqinlariga nisbatan adovat bo'lsa, gina qudrat bo'lsa, uni duosi qabul bo'lmaydi. Shuni yaxshi bilib olishimiz kerak. Shuning uchun barcha yomonliklarni, g'araz, o'sha ko'ngildagi xira bo'lgan narsalarni unutadigan kun. Arafa kuni, Hayit kuni xursand bo'lib, mabodo shunday bo'lgan taqdirda ham farzandlar, o'sha yaqinlar salom beraverish kerak. Dilini topishga harakat qilaverish kerak. Bo'lib ham ona ekanlar. Albatta onani qalbi o'ksik bo'ladi. Shuning uchun nima qilganda ham onani, otani rozi qilish kerak. Salom beraverish kerak. Endi ota-onam salomga alik olmadi demasdan, chunki hadislarda aytiladiki, kimgaki salom berilganda salomga alik olmasa, Alloh taoloning maloika farishtalari unga javob oladi deyilgan. Hadislarda yana aytilgan, hatto Qur'oni Karimda oyat borki, agar sizga birov salom bersa, salom degan nima? Tinchlik degan. Ya'ni Alloh taoloning 99 ta ismi bo'lib, shundan bittasi assalom. Sizga Alloh taoloning eng go'zal ismi sifatlarini tilayapman. Deganda aytilyaptiki, sizga birov salom bersa, siz undan da go'zal unga javob qaytaring. Tinchlik uchun, osudalik uchun va uni niyatidan-da ko'ra ko'proq, kuchliroq, go'zal bir so'z bilan unga javob qaytaring degan Alloh taoloning oyati bor. Ana shu oyatga xilof ish bo'lgan bo'ladi, shuning uchun gunohkor bo'ladi. Hattoki salom berishlik sunnat, unga alik olishlik vojib deyilgan. Farz darajasiga ko'tarilgan. Shuning uchun eng asosiy mana shunday muborak ulug' kunlarda gina qudrat adovatni unutishimiz kerak. Jasur aka, shu o'rinda hayotiy bir voqelikdan kelib fursatdan foydalanib shu narsaga ham aniqlik kiritib ketishingizni istadim. Yaqinda farzandlarim bilan bo'lgan suhbatda shu bir munozaraga sabab bo'ldi. Yoshi katta insonlar yoshi kichkinalarga assalomu alaykum deganda yoshi kichkina bo'lishiga qaramasdan va alaykum assalom, assalomu alaykum deyishini hamma ham tushunmaydi. Ona bunda qanday bo'ladi degan savol berishgan edi. O'zi odob tariqasida, bolalarga ibrat tariqasida, o'sha o'rgatish ma'nosida ko'pincha salom bermagan bolalarga o'zimiz ham assalomu alaykum deb qo'yamiz. Keyin xijolat qiladida u ham assalomu alaykum deydi. Aslida javob qaytarishlik kerak. Va alaykumussalom deb turib, keyin mayli assalomu alaykum desa durust. Tushunarli. Savolimga javob oldim. Rahmat, salomat Va bo'ling. bizga muxlislarimizdan yana qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labay hurmatli muxlis, marhamat, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ertangi bayramlar bilan hamma tabriklayman. Avvalambor shunaqangi bir-biridan qiziq va kerakli uchrashuvlar tashkillashtirilayotgani uchun kattakon rahmat deyman barcha muxlislar nomidan. Sog' salomat bo'linglar. Meni savolim aniqroq ikkita savol desam ham bo'ladi. Birinchisi shuki, men hamma ro'za tutayotgan ekan, men ham tutdim, yo bo'lmasa oziy shu bahonada bir ozib olaman degan maqsad bilan ham ro'za tutishyapti. Ikkinchi savolim shunga bog'liqroq, o'sha hayitdan keyin shu qanaqadir kunni yarimrog'idami yoki bir kun arafa ro'za, bunaqa ro'zacha ham tutishadi. Bir xil tanish bilishlarimiz orasida uchratib qolaman. Katta rahmat, charchamanglar. Salomat bo'ling, rahmat. Savol tushunarli. O'zi avvalambor Payg'ambar alayhisalom niyatul mu'min xayrun min amalihi deganlar. Mo'min kishining niyati uni amalidan savobi ko'proq deyilgan. Ro'zani ozish maqsadida tutilmaydi. Shuning uchun shariat Alloh taolo buyurganligi uchun ro'za Ramazon ro'zasi tutiladi. Qolaversa keyingi o'sha Arafa kunida o'zi Ramazonda turibmiz. Bu opamiz aytmoqchi bo'lgan ro'za bu Qurbon hayitiga to'g'ri keladi. Qurbon hayitidagi ro'zani savobi 1 yilga yetadigan ajr mukofotiga ega bo'ladi deyilgan. Yana Ramazondan keyin tutiladigan 6 kunlik ro'za bor. Bu ham o'sha yil davomida tutilgan ro'zani savob beriladi degan va'da bor. Shunga muvofiq bu Ramazon hayiti tugashi bilan demak o'sha hayitdan keyin tutib beriladigan 6 kunlik ro'zani agar shuni nazarda tutgan bo'lsalar. Qolaversa yarim kunlik ro'za yo'q. Ro'za mukammal bo'ladi. Endi Qurbon hayitiga chiqadigan odam, Ramazon hayitiga chiqadigan odam ozgina bir narsa yeb chiqishlik bu sunnat. Qurbon hayitida yemasdan chiqishlik bu sunnat. Chunki Qurbon hayitiga borib, keyin qurbonliklardan tanovul qiladi degan maqsadda yarim ro'za o'sha ma'noda bu opamizning nimalari shunga muvofiq. Ya'ni savollariga o'sha javob Qurbon hayitida chiqayotgan odam hech narsa yemasdan chiqib boradi.
va Qurbon hayitida og'zini ochib qaytib keladi degan ma'noda. U ham ro'za emas, faqat yeb chiqmaslik sunnat, bunda yeb chiqishlik sunnat. Juda ham yaxshi. Albatta Jasur aka juda ham foydali, qiziqarli suhbat bo'lmoqda. Menga afsuski, vaqtni ham hisobga olishimiz kerak. Marhamat qilib, agar hozirda tabriklaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin. Avvalambor barcha mo'min musulmonlarni mana shunday Idil Fitr bo'lgan, insonlarga saxovat ulashadigan, duolar ijobat bo'ladigan muqaddas muborak Idil Fitr bilan chin qalbimdan muborakbod aytaman. Alloh taolo jannat makoni ona yurtimizga hech qachon ko'z tegmasin. Hamisha osmonimiz musaffo bo'lsin. Xalqimizni, elimizni, yurtimizni, yurtboshimizni Alloh taolo o'zi panohda asrasin. Yana bir bor barcha vatandoshlarimizni muborak Idil Fitr bilan chin qalbimdan muborakbod aytaman. Rahmat sizlarga ham. Jasur aka, sizga ham mana shunday Arafa kunlarida vaqt ajratib suhbat uchun kelganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Barcha shaxsiy va umumiy faoliyatingizda faqat omadlar tilaymiz. Yanagi shu kunlarga bag'ributunlikda yetib yurish barchamizga nasib qilsin. Xush kelibsiz. Bayram muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Aziz tomoshabinlar va bizni tinglayotgan muxlislarimiz, hozir bizda qisqa tanaffus. Birozdan so'ng davom etamiz. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Jasur aka, rahmat. Ramazon hayiti, shodlik va xurramlik ayyomi, mehr muhabbat oqibatidan dillar quvonadigan, ko'ngillar osmon qadar yuksaladigan kun. Mohi Ramazonning o'zidan qoldirayotgan go'zal saboqlari haqida 5-iyun chorshanba dasturida dilkash suhbatlardan birgalikda bahramand bo'lamiz. Azizlar, O'zbekiston teleradio kanalida Oydin Hayot Live dasturi o'z ishini davom ettiradi. Biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Bizni kuzatishda davom etyapsiz degan umiddamiz. Azizlar, mana muborak Ramazon oyini ham eson omonlikda yakunlab oldik. Bu oy barobarida biz ham ruhan ham tanamizga hordiq berdik, tozalanish, poklanish ishlarini olib bordik albatta. Ana endi esa sekin astalik bilan kundalik ovqatlanish tarziga ham sekin asta o'tib boramiz. Albatta, ertangi Hayit bayrami uchun to'g'risini aytganda dasturxonlarimizda turli xil taomlar pishiriladi, ovqatlar tayyorlanadi. Aynan mana shu ovqatlarni baridan totmaslikning iloji yo'q. Juda ham to'g'ri. Ayniqsa mana shu bir oy mobaynida ro'za tutib, kuni bo'yi albatta ochlikda yuramiz ko'p vaqt davomida. Va hozirda mana shu har doimgi ovqatlanish jarayoniga o'tishga organizm tayyormi? Shu haqida ham albatta ma'lumotga ega bo'lish kerak dedi tomoshabinlarimiz. Va buning uchun biz oshxonaga yo'l olamiz va bu haqdagi savollarni mutaxassisga beramiz. Assalomu alaykum. Muxlislar uchun eslatib o'tamiz. Bugun Oydin Hayot Live oshxonasining mehmoni dietok Nihola Orifxo'jayeva bo'ladilar. Niholaxon, xush kelibsiz. Kirib kelayotgan bayram sizga va yaqinlaringizga ham muborak bo'lsin. Bir oy davomida ro'za sababli biz o'zimizni turli xil taomlardan tegdik, bu rost. Ana endi hayitda noz ne'matlarga to'la dasturxonni ustida o'zimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun birdaniga organizmimizga og'ir bir holatni o'zimiz yuzaga kelmasligimiz uchun tegishli tavsiyalar bilan o'rtoqlashsangiz. Marhamat. Avvalambor hamma musulmon xalqini kirib kelayotgan hayit bayrami bilan tabriklayman. Salomat bo'ling. Endi ro'za tutish bu nima? Ro'za tutish bu organizmni ham ruhan, ham jismonan bir oy mobaynida ochlik yo'li bilan poklash. Albatta bir oy mobaynida ro'za tutib, og'iz yopib to og'iz ochgunizgacha orada 15-16 soat vaqt o'tadi. Organizmga 15-16 soat davomida suv, ovqat tushmaslik bu organizm uchun juda ham katta stress. Stress bu yaxshi ma'nodagi stress. O'z nomidan kelib turibdiki, organizm o'zini har tomonlama poklab oladi. Ya'ni har tomonlama ichki muhitini tozalaydi. Va keyingi o'sha muntazam ovqatlanish tartibiga o'tish uchun o'zini har tomonlama tayyorlaydi. Endi bu yerda ko'pchilik o'ylaydi, ro'za tutishda faqat ozaman yoki oshqozon ichi sistemasiga foydali bo'ladi. Bu noto'g'ri. Bu nafaqat oshqozon sistemasiga, balki organizmdagi butun sistemalarning hammasiga baravar ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Masalan, oddiygina misol qilib aytadigan bo'lsak, nerv sistemamizga. Shu ro'za tutish jarayonida och organizm bilan to'q organizmni solishtirgan paytida olimlar och organizm ko'proq
10 baravar kuchliroq ishlar ekan. Aynan nerv sistemasi 10 baravar kuchliroq ma'lumotlarni qabul qilib, boshqa organizmga nisbatan 10 baravar kuchliroq o'zini harakatini, faoliyatini olib borar ekan. Bu degani ko'proq ma'lumotlarni qabul qiladi, ko'proq ma'lumotlarni o'zlashtiradi, o'zini esda tutish qobiliyati yaxshilanadi. Oldinlari eslolmagan juda ham kichkina narsalarni ro'za tutish jarayonida eslash qobiliyatlari oshar ekan. Xolaxon, fikringizga qo'shilaman. Yaqinda bizni Oydin Hayot Live Telegram kanalimizda shunday bir axborotni yuborishdi. Ijodiy guruh a'zolaridan bittalari va ana shu ro'za tutgan insonni miya faoliyatini, kletkalarini o'sha mikroskop ostida tajribadan o'tkazishgan va och qolgan organizmning o'sha kletkalari, nerv kletkalari o'zlaridan o'simtalarni o'sib chiqish barobarida boshqa joyga yo'l topishini harakat qilishar ekan. Bu esa insonning xotirasini kuchayishiga yaxshigina sabab ekan. Juda ham yaxshi va bizning muxlislarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti. Ular bilan bog'lanamiz. Labay, hurmatli muxlis, marhamat, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xodimlar. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Men bu uyda ingorchaq bolalar yig'ib, oqsoqollar barcha kirib kelayotgan onlar bayram ayyomi bilan shaxsiy mahalla fuqarolarimizni oilam barcha musulmonlarni hayit ayyomi bilan tabrik etaman. Salomat bo'ling. Ulug'ri yuqori martabalarni doimo ona bir xotin xizmatchilari yuqori darajada Hurmatli muxlis, sizdan iltimos qilardik, oynai jahon qarshisidan sal uzoqroq tursangiz, shunda aloqa sifati yaxshiroq bo'lar edi. Marhamat, sizni eshitamiz. Marhamat, sizni eshityapmiz. Menimcha aloqa uzildi. Yana bir urinib ko'rishingizni iltimos qilardik, faqat aloqa sifati yaxshi bo'lsa, bizni yana to'laqonli yaxshi eshitgan bo'lardik sizni. Lekin biz aziz muxlisdan tabriklarni eshitdik. Sizga ham bayram muborak bo'lsin, salomat bo'ling. Rahmat. Va nihoyat marhamat, suhbatimizda davom etishimiz mumkin. Marhamat. Bundan tashqari immun sistemamiz, organizmimizni bilamiz, immun sistemamiz boshqaradi. Ya'niki shu ochlik paytida nafaqat boshqa tizimlar, balki immun sistema jihatdan ham organizm juda ham mustahkam qo'riqlanar ekan. Bu degani tashqi omillardan ta'siri bo'ladigan yomon faktorlar, organizm uchun yoqimsiz bo'lgan jarayonlardan ham immun sistemamiz kuchli darajada himoyalangan bo'lar ekan. Bu degani limfa sistemamiz yaxshi ishlaydi degani. Limfa sistemamiz albatta immun sistema uchun javob beradi. Juda ham to'g'ri. Yana bir narsa o'sha hozir boshda ta'kidlab o'tdik, bir oy mobaynida ro'za tutildi, ko'p vaqtlikda ochlikda yurildi. Endi doimiy ovqatlanish jarayoniga o'tamiz. Shunda oshqozonni, umuman olganda organizmni qiynab qo'ymasligimiz kerak. Birdaniga o'sha doimiy ovqatlanish jarayoniga o'tishda. Mana shunda ko'proq nimalarga ahamiyat berishimiz lozim? Ro'zamiz bir oy davom etgan bo'lsa, organizmimiz bir oy ochlikka o'rgandi. Buni yana kundalik hayotga o'tkazish uchun yana bir oy vaqt kerak. Bugun ro'za tugadi, ertaga bemalol kundalik hayotga qaytaman deyish bu juda ham noto'g'ri. Chunki organizm o'zini ichki muhitdan boshqatdan yengiladi. U bemalol yosh organizm bilan tenglasha oladigan darajada o'zini ichki muhitini qurdi. Buning uchun kundalik ovqatlanish rejimida sog'lom odam yoki ro'za tutmagan odam kuniga 3 marta ovqatlansa, bu paytda ro'za tutib, ro'zadan to'g'ri ovqatlanishga o'tayotgan odam 5 mahal ovqatlanadi, faqat juda ham kichkina porsiyalarda imkon qadar suyuq ovqatlarni ko'proq iste'mol qilishligini tavsiya qilgan bo'lardim. Tushunarli. Va navbatdagi savolim yuqoridagi fikringizni davomi bo'ladi nazarimda. Ko'pchilikdan eshitamiz, ro'za tugagandan keyin o'sha kundalik ovqatlanish tartibiga o'tganlarda semirish holatlari ko'plab uchrar ekan. Bunga nima sabab va buni oldini olish uchun siz qanday tavsiyalar berasiz? Aytib o'tdim, ro'za tugadi, bemalol ovqatlanishi mumkin deyishadi-yu, bu noto'g'ri. Chunki organizm o'zidan ortiqcha shlaklarni, ortiqcha yog'larni, toksinlarni chiqarib yubordi. U tayyor ishlashga, lekin sekinlik bilan. Bizni o'sha semirib ketishimizga sabab xohlagan paytda xohlagan ovqatimizni xohlagan miqdorda yeymiz. Mana noto'g'ri joy shu joyida. Chunki organizm o'ziga kirayotgan oqsillar, yog'lar, uglevodlar, glyukozalarni parchalashga ulgurmaydi. Va ulgurmagandan keyin u zapas, zaxiraga yog' ko'rinishida saqlab turadi. Ana keyin organizmni yog' bosadi, jigar yog' bosadi, qon tomirlarda yog'
bosish kuzatiladi. Buni natijasida ateroskleroz, undan keyin insult yetib oladi. Bu nafaqat vazn ortishiga, balki mana shunaqangi og'ir oqibatlarga ham sabab bo'ladi. Juda ham yaxshi. Bizda muxlislardan yana qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labay hurmatli muxlis, marhamat, siz to'g'ridan to'g'ri efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu Hurmatli alaykum. boshlovchilar, singiljonim, ukajonim. Sizlarni ro'zai Ramazon hayiti bilan tabriklayman. Rahmat. Oilalaringga tinchlik, sog'lik, bolalaringni huzurini, nabiralaringni huzurini ko'rishlaring tilab qolaman. Salomat bo'ling. Sizlardan iltimosim shu ediki, men 85-yilga ko'zim ko'rmay qolib Toshkentga haydovchi edim, kislota uchgan edi. Shunda meni Maqsud va Zulfiya degan shifokor davolagandilar. O'shandan keyin ko'zim ko'radi, hozir yaxshiman. O'sha paytda uy telefoni edi, shuni men nomerlarini olgan edim, yo'qotdim. Shu Maqsud va Zulfiya opamni Ramazon hayiti bilan tabriklayman. Hammalaringga uzoq umr, ko'rsatuvlaringga ijodiy barkamol tilayman. Salomat bo'ling. Salomat salomat bo'ling. bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Albatta mana shu tabrigingizni eshitdilar deb o'ylaymiz. Salomat bo'ling. Tushunarli. Va nihoyaxon keling suhbatimizni so'ngida mutaxassis sifatida ana shu bir oy ro'za tutgan insonlarga o'sha sekin astalik bilan chiqib ketish haqida bir nechta tavsiyalaringizni, amaliy tavsiyalaringizni bersangiz. Va bayram tabrigini ham. Albatta. Bir oy ro'za tutgandan keyin aytib o'tdim, ozgina porsiyada tez ovqatlanish, tez hazm bo'ladigan oziq-ovqatlardan foydalanish. Mana hozir yoz mavsumi o'ziga boshqa mavsumlarga nisbatan vitaminlarga, kerakli mikro makroelementlarga, kerakli mineral moddalarga to'yingan fasl. Shu vitaminli ovqatlar yeyishinglarni, yog'li, qovurilgan, hazm bo'lishi qiyin bo'lgan ovqatlardan imkon qadar o'zinglarni saqlashinglarni maslahat bergan bo'lardim. Ko'proq suyulilar iste'mol qilsa, ko'proq salatlar yeysa, salat deganda faqat yog' bilan, ya'ni zaytun yog'i bilan to'yintirilgan salatlar. Mayonezli salatadan imkon qadar yoz mavsumida yoki ro'zadan chiqayotgan odamga maslahat bermasdan o'zligini ehtiyot qilishligini so'ragan. Tushunarli. Va Agar bayram tabriklaringiz bo'lsa, marhamat. Albatta, butun musulmon xalqimizni kirib kelayotgan muborak hayit bayrami bilan tabriklayman. Uyligidan fayz baraka arimasin, o'zligi sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Salomat bo'ling. Siz ham bayramni yaxshi kutib oling. Sizni yana mana shunaqa foydali tavsiyalar bilan studiyamizda kutib qolamiz. Ana endi barnopa biz sport burchagimizga qarab yo'l olamiz. U yerda ham bizni mehmonlarimiz kutib turibdi. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hormanglar. Hormanglar. Xush kelibsizlar. Bayramingiz muborak bo'lsin. Mehmonlarimizni tanishtirib o'tsak va navbatdagi mehmonlarimiz bugun sport sahifamiz mehmonlari bodybuilding bo'yicha Osiyo chempioni, Bahodirlar o'yinlari va tosh ko'tarish turi bo'yicha jahon chempioni, xalqaro toifadagi sport ustasi Ibrohim Nazarov. Qolaversa, ularning farzandlari sportning Bahodirlar o'yinlari va tosh ko'tarish, gimnastika, shuningdek bodybuilding bo'yicha eng kichik yosh vazn toifasida O'zbekiston chempioni Ismoil Umbarov. Xush kelibsizlar. Kirib kelayotgan ayyom sizga va oilangizga muborak bo'lsin. Keling suhbatimizni quyidagi bir savoldan boshlaydigan bo'lsak. Ibrohimjon, aytingchi, mana bugun biz siz bilan o'sha ko'rsatuvimiz boshlangungacha bo'lgan suhbatda bildik, bir nechta musobaqalar chempioni, turli xil sport turlari bilan shug'ullanasiz va kichkina bo'lishiga qaramasdan farzandingiz ham yaxshigina yutuqlarga erishib ulguribdilar. Aytingchi, farzandingizni mana shunday qiziqishi, muvaffaqiyatlarga erishishining sababi nima? Otasining chempion ekanligimi yoki boshqa sabab bormi? Endi assalomu alaykum oldindan. Va alaykum assalom. O'zimiz urf-odat eski gaplarimiz bor. Boyaga olma tagi olma tushar deydi. Shunday sportda o'zim chempion bo'laman, sportda shug'ullanib yurgan uchun bu har doim sportga, musobaqalarga olib yuraman, oldimga bila yuradi. 3 yoshdan beri yonimda yuradi. O'zida qiziqish bo'lgani uchun shu sportlarga gimnastika, girovoy sport bo'yicha, kulturizm bo'yicha sportga olib borgan o'zida qiziqish bo'lib, hozirgi kungacha shug'ullanib keladi. Demak, otaning ibrati bolada bevosita yo'nalishni belgilab berdi desak joiz bo'ladi. Juda ham yaxshi. Va biz Ismoilbek bilan agar Ismoilbek bilan suhbat quraman. To'g'risini aytsam, men doim yosh sportchilarni suhbatga tortkim kelardi. Shu uchun hozir Ismoilbek bilan suhbat quramiz. Ismoilbek, necha yoshdan beri mana shu sport turi bilan shug'ullanasiz? Hozirda mana shu og'ir toshlarni ko'tarish sizga og'irlik qilmayaptimi? Marhamat, gapirishingiz mumkin. Necha yoshdan beri shug'ullanasiz? Qancha bo'ldi?
4 yoshdan beri. 4 yoshdan beri. Aha. Xo'sh, bu sport turi qiyinchilik tug'dirmayaptimi sizda? Qiyin emasmi? Bemalol gapiravering. Ozgina hayajonlanyapti, to'g'ri efirda. Xo'sh, dadangizni mana shu sport turiga anchadan beri shug'ullanayotganligi va shuni ko'rib turib qiziqdingizmi mana shu sport turiga? Ha? O'zingiz xursandsiz-a, to'g'rimi? Necha sinfda o'qiysiz? Maktabda o'qiysiz, to'g'rimi? Yo'q. Hali maktabga bormaysiz? Qoyil. Ana shunaqa. Albatta, hali maktabga chiqmasdan turib, mana shu yoshda shunaqangi yutuqlarga erishish bu albatta yaxshi. Ismoilbek bilan sal suhbat qurishimiz qiyinroq bo'lyapti. Menimcha ozgina studiyaga moslashsin. To'g'ridan to'g'ri efir, albatta tomoshabinlarimiz ham buni to'g'ri qabul qiladi degan umiddamiz. Albatta, biz suhbatni davom ettiramiz. Albatta. Va Ibrohimjon, shu o'rinda keling, o'g'lingizga tegishli savollarni endi sizga bersangiz. Kichkina bolaga mana shunaqa og'ir yuklarni ko'tarish qanchalik to'g'ri deb hisoblaysiz yoki og'irlik qilmaydimi bu bola uchun? 4 yoshda 2016-yil bodybuilding bo'yicha musobaqa bo'lgan payti 4 yosh edi. Shu paytda musobaqaga borgan paytim o'zi qiziqishib, siz bilan chiqaman. O'zim ko'rsataman deganchini keyin 4 yoshdan olib chiqdim. Shu payt ikkalamiz birinchi o'rinni oldik. Keyin gimnastika shug'ullanishga berdim 4 yoshda. Gimnastika shug'ullanib boshladi. Gimnastikadan 2005-yil O'zbekiston chempion bo'ldi. 2016-yil ham O'zbekiston chempion bo'ldi. Keyin 2018-yil jahon chempionati bo'ldi, Gerovoy sport bo'yicha. Musobaqa olib tanishtirib ko'rsatib, o'zi meni ko'rib maqildi. Mana 2018-yil bundan 1 oy oldin O'zbekiston chempion bo'ldi. O'zi xohlagan holatda chiqib 5 kilo Gerovoy tosh ko'tarib 80 ta ko'tardi. O'zbekiston bo'yicha 6 yoshlar bo'yicha birinchi o'rinni rekordga qo'ydi. Barakalla. Barakalla. Hozir Ibrohim aka, studiyamizda mana shu chiroyli medallar turibdi. Bu sovrinlar siznikimi hammasi yoki farzandingizga tegishlimi? Shuni aniqlashtirib olaylik. Bu yerda ikkalamizniki ham bor. Ikkalamiz hozirgi kunga rekord qo'yapmiz. Kim ko'proq medallar oladi chempion bo'lish uchun. Ota-bola o'zaro musobaqa o'tkazyapsizlar. Hozircha kim g'olib? Kim oldinda? Raqobat bo'lsa, hozircha men oldindaman. 3 kun oldin ham O'zbekiston chempionati bo'ldi. Gimnastika bo'yicha o'g'lim 56 ta bolam o'rtasidan 2-o'rinni oldi. Xudo xolasa, bundan keyingi musobaqalarga hozir yaxshi sport bilan shug'ullanib qilyapmiz. Xudo birinchi o'rinni olishga harakat qilamiz. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Mana hozir biz ekranda ko'rdik, o'zingiz ham aytib o'tdingiz, farzandingiz bir barakayga bir necha sportni bir necha xillariga qiziqib, u yerda ham yaxshi natijalarni ko'rsatibdilar. Aytingchi, sportni turli xili bilan shug'ullanish asosiy maqsaddan chalg'itib qo'ymaydimi? O'zim ham bitta sport bilan shug'ullanmayman. Bitta sport bilan shug'ullanish uchun insonda kamida 4 yil, 5 yil vaqt kerak. Bitta sportda mutaxassis bo'lish uchun. Mana o'zim ham 1 yilga 3 ta 4 ta sport bo'yicha shug'ullanib musobaqalarga chiqaman. Endi qonda bor deydi, genda bor deydimi? Bu o'zi ham men xohlamayman. Men gimnastika bilan shug'ullanib yur desam, yo'q. Deb men Gerovoyga, kulturizm musobaqalariga, bodybuilding bo'yicha, o'zini gimnastika bo'yicha o'zi shug'ullanib, o'zida bor. Chunki o'zida bo'lgandan keyin uni qaytarsangiz, shashda o'lib qoladi. Shu harakat qilyapti, o'zi mana hammasiga qaytlanishga. O'z xohish bilan hammasi. Va agarda bu xohishlar otasining ibrati bilan, otasi bilan birgalikda o'tkazadigan vaqt bilan mustahkamlanib, rag'batlantirib tursa, bu har qanday o'g'il bola uchun ham yoqimli jarayon bo'ladi. Natija ham shunga yarasha bo'ladi. Ibrohim aka, mana farzandingiz sizga havas qilib, sizni ko'rib, mana shu sport turiga qiziqib, hozirda natijalarga erishib kelyapti ekan. Siz o'zingiz qanday qilib mana shu sport turiga kirib keldingiz? Qiziqish qayerdan uyg'ondi? Kim sababchi bo'ldi? Men Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Elbayon qishlog'ida turaman. Yoshlikdan 9 yoshimdan sport boshlaganman. Bilasiz, Surxondaryo viloyatida kurash, milliy kurashimiz rivojlangan. O'zimizni to'ylarimiz bo'ladi. Maktablar orasi musobaqalar bo'ladi. Shu to'ylarda tovoq qo'yiladi, mehmon keldi degan narsalar qo'yiladi. O'sha yoshligimni to'ylarga olishib, shu maktabimni bitirguncha kurash bilan shug'ullanganman. Shu o'zimizni Surxondaryo viloyatlari bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha birinchi o'rinni olganman yoshligimda.
shu sport kirib kelishim shu kurash bilan to'ylarga borib qiziqib boshlaganman. To'g'ri. Oilaviy mana bilasiz qishloqda sharoitlar bo'lmagan, o'sha uchun o'zimiz aka-ukalarimiz hammamiz yig'ilib zal o'zimiz qo'ldan kelgancha zal qilganmiz uyda. Butun qishloqda bolalar biz uyimizga kelib shug'ullanib, shu o'zimizni qator bolalar ham chempion bo'lgan biz uyimizdan chiqib. Juda yaxshi. Mana shu o'rinda xalqimizni istagan iloj topadi degan naqli aynan o'z isbotini ko'rsatyapti. Albatta. Ibrohim aka, endi so'z isboti bilan degan gap bor bizni xalqimizda. Agar iloji bo'lsa, marhamat, hozir qarshimizda toshlar turibdi. Iloji bo'lsa, birorta mashqlarni sizlardan kutib qolamiz. O'g'lim musobaqaga chiqqan payti 5 kilo tosh ko'tarib edi. Bugun 8 kilo tosh qilib rekordini yangilamoqchi, xudo xolasa. Savol bo'lishi mumkin, yosh bolaga og'irlik qilmaydimi? Chunki o'zida insonda xohish bo'lsa, ihtiyoj bo'lsa, bemalol qilsa bo'ladi. Lekin shu o'rinda aytib ketishimiz kerak, o'g'lingizni mana shu 8 kilogacha bo'lgan jarayon sekin astalik bilan yukni ko'paytirib, organizmni o'rgatib borish orqali erishilgan. Buni to'g'ridan to'g'ri bizni ekran qarshida ko'rib turgan bolajonlarimiz yugurib borib og'ir yukni ko'tarish uchun emas. Shunday emasmi? Har bir to'ppa-to'g'ri siz gapingiz har bir sohani o'zini mutaxassisi bo'ladi, ustozi bo'ladi. Har bir narsa mutaxassis bilan bajarilsa, boyagi travma olmaydi. Shu narsalarni mukammal to'g'ri qiladi. Shuning har bir insonda biz ekran qarshida ko'rib turgan tomoshabinlarimizga aytmoqchiman, mutaxassis sifatida qilsa, to'g'ri mutaxassis maslahati bilan qilsa yaxshi bo'ladi. Demak, marhamat, chempionimizni yangi ko'rsatkichlariga guvoh bo'lamiz hozir. Marhamat. Oling. Marhamat. Qo'ying. Yana. Ket. Ko'taring. Oling. Qani? Hop! Barakalla. Barakalla. Juda yaxshi. Barakalla. Barakalla. Va shu o'rinda men sizga ota sifatida bir savol bermoqchi edim. Aytingchi, mana shu ikkalangizni qiziqishingizni birligi, sport sizni birlashtirganligi albatta ota bilan o'g'il munosabatlariga beqiyos ta'sir ko'rsatgan. Siz aytganingiz to'g'ri. Mana biz o'zimizga urf-odat deymizmi yoki bir o'zimizga odat deymizmi, ko'chaga chiqsak o'rtog'imiz. Birimizni muloqot qilamiz, gaplashamiz, birimiz fikrimizni aytamiz, yutuqlarimizni birimizni tabriklaymiz. Zalga borgan payt ustozimiz. Men shogird, men ustoz bo'laman. Uyga borgan payt ota bola bo'lamiz. Shu har joyga o'zimizni namz qo'yib olganchilimiz, shu birimizga bemalol gaplasha olamiz. Shu soatda mana hozir kunga shu yutuqlarga erishib kelyapmiz. Barakalla. Yaxshi. Demak, gimnastika mashqlari ham bormi? Hozir bajariladigan? Mashqlari ham bor. Marhamat, biz tomosha qilishga tayyormiz. Boshlang burchakdan boshlang. Gimnastika boyagi mashqlarda. Boshlang. Yaxshi. Barakalla. Qoyil. Barakalla. Qoyil. Barakalla. Rahmat. Barakalla. Qoyil. Rahmat. Juda ham yaxshi. Va Ibrohimjon, albatta chempionlikni orzu qilmagan sportchidan hech kim qoniqmaydi. Shunday emasmi? Oldinda sizlarni qanday musobaqalar kutyapti va ana shu musobaqalarga hozirlik qanday ketyapti? Xudo xolasa, mana 1-2-3 kundan keyin Xorazmda girovoy sport bo'yicha Osiyo chempionati bo'lyapti, pahlavonlar bo'yicha musobaqa bo'lyapti. Shunda tayyorgarlik qilyapmiz. Xudo xolasa dan borib birinchi o'rindan olib kelishni niyat qilyapmiz. Keyin undan keyin xudo xolasa kuzda, yozda kulturizm bo'yicha yana boshqa sportlarimiz bor. Shu sportlar bo'yicha gimnastika bo'yicha musobaqaga tayyorlanyapmiz. Juda ham yaxshi. Yaxshi. O'ylaymiz va ishonamiz, bu musobaqalarda ham har biringiz bittadan medal olasiz va kolleksiya yana bitta-bittadan medalga ko'payadi. Va bizni tomosha qilayotgan teletomoshabinlarimizdan yoki tinglayotgan muxlislarimizdan qo'ng'iroq bo'lyapti, ular bilan bog'lanamiz. Labay, hurmatli muxlis, marhamat, sizni eshitamiz. Siz to'g'ridan to'g'ri efirasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Televideniya xodimlari, sizlarning ko'rsatuvlaringiz juda qiziqish bilan oila a'zolari bilan doim qodirmasdan ko'ryapsiz. Rahmat. Mana bu Eid Ramazon kunlariga yaqinlashib qoldi. Shu bilan bir sizlarni tabriklamoqchi edim. Marhamat, Salomat bo'ling, rahmat.
qilayotgan turgan ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Bundan keyin bundan ham yaxshi ko'rsatuvlarni olib boringlar. Mana shu olib borayotgan turgan ko'rsatuvlaring el yurtlarimizga manzur bo'lyapti. Shu paytdan foydalanib men Farg'ona oblasi restoranida barcha bizga yaqin bo'lgan va barcha musulmon, diniy musulmon idoralarda xodimlarni hammalarini Eid Ramazon kuni bilan tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Mana bu farzandimizga ham kelgusi hayotlarida O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'tarib, yer yurtimizni sha'nini yuqoriga ko'tarib yurishlarini tilaymiz. Allohdan so'raymiz. Aytganingiz kelsin. Umr bersin, ishlariga rivoj bersin, ta'lim taqdir bersin. Shu bizning istaklarimiz. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Sizga ham salomat bo'ling. bayram muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Ibrohim aka, albatta farzandingiz hozir to'g'risini aytganda ko'pchilik muxlislarning duosini oldi. Albatta bizni vatanimiz bayrog'ini ko'klarga ko'taradi degan umiddamiz va ana shu kunlarni ko'rish bizga ham nasib qilsin va studiyamizda yana o'sha yutuqlar bilan sizlarni kutib qolamiz. Bugungi qimmatli vaqtlaringizni ayamasdan kelganingiz uchun yana bir karra sizlarga o'z tashakkurlarimizni izhor qilamiz. Va albatta Ibrohimjon, tabriklaringiz bo'lsa, marhamat. Ana kelayotgan Eid Ramazon oyi bilan, bayram bilan hamma O'zbekiston xalqini tabriklaymiz. Xudo xolasa sportchilarimizlar ko'paysin, O'zbekiston bayrog'ini dunyoga ko'taraylik. Aytganingiz kelsin, rahmat. Sizga ham mana shunday sharafli ishingizda faqat va faqat omadlar tilaymiz va siz kabi mehribon farzandiga, ayniqsa o'g'il farzandiga do'stona munosabatni qila oladigan yigitlarimiz, otalarimiz ko'payaversin. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'linglar. Aziz teletomoshabinlar, bizda qisqa tanaffus, birozdan so'ng yana dasturda davom etamiz. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Rahmat Ibrohim aka. Ramazon hayiti, shodlik va xurramlik ayyomi, mehr muhabbat oqibatidan dillar quvonadigan, ko'ngillar osmon qadar yuksaladigan kun. Mohi Ramazonning o'zidan qoldirayotgan go'zal saboqlari haqida 5-iyun chorshanba dasturida dilkash suhbatlardan birgalikda bahramand bo'lamiz. Aziz teletomoshabinlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin Hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Biz to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz va dasturda davom etamiz. Bizning navbatdagi mehmonlarimiz Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabning ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Dilorom Isoqova va maktabning iqtidorli o'quvchilaridan Laziz Abdullayev va Dildora Nishonovalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Marhamat. Xush kelibsizlar. Kirib kelayotgan ayyom barchangizga muborak bo'lsin. Sizlarni studiyamizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Va suhbatimiz avvalida bizning uchun ham, muxlislarimiz uchun ham Diloromxon mana shu maktabning tashkil etilishi va unga qo'yiladigan talablar haqida gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaqinlashib kelayotgan Hayit Ramazon kunlari bilan tabriklayman. Rahmat. 2017-yil 14-sentyabr 3274 prezident qarori bilan O'zbekiston Respublikasi Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalar rivojlantirish vazirligi tasarrufida Muhammad Al-Xorazmiy nomli ixtisoslashtirilgan maktab tashkil topgan. Maktabimiz asosan IT axborot kommunikatsiyalar texnologiyalariga yo'naltirilgan va matematika, fizika, informatika va ingliz tili fanlari chuqurlashtirib o'qitiladi. Shu yerda aytishimiz mumkinki, asosan maktabimiz bitta shu axborot vazirligida yagona maktab bo'lib, maktabimizda Inha universiteti bilan birgalikda ish olib boriladi. Inha universiteti otaliqqa olingan maktabimiz va har xil loyihalar, kelgan olimpiadalar bo'lib o'tiladi. Shu Inha universitetini yordami bilan birgalikda olib boriladi. Shu yerda mana xalqaro bizda hackathon, cyber security, open data challenge degan, yo bo'lmasam oila markazi bilan birgalikda hamkorlikda bizda family challenge degan bir qancha xalqaro
loyihalarda ishtirok etib kelmoqda. Juda yaxshi. Dilora opa, biz hozir tashrif buyurgan, sizdan birga kelgan shogirdlaringiz bilan yaqindan tanishtirsangiz. Albatta shogirdlarimiz bilan juda ham faxrlanamiz. Maktabimiz ochilganiga ko'p bo'lmagan bo'lsa, mana Nishona va Dildoraxon bizda shu hozir aytib o'tganimdek xalqaro loyihalarda o'z bilimlarini ko'rsatishdi va mana birinchi qaldirg'ochlarimizdan Abdullayev, Lazizbek o'zimizni 11-sinfda o'qiylar. Bular xalqaro olimpiadalar, respublika olimpiadalar ko'rik tanlovining sovrindorilar. Juda ham yaxshi, xush kelibsizlar. Keling, ularga ham savollar bilan murojaat qilsak. Matematika, fizika, informatika fanlari insondan ma'lum bir qobiliyatni talab qiladi va to'g'risini aytish kerak, hamma maktab o'quvchilari ham bu fanlarni sevib, mazza qilib o'qishmaydi. Aytingchi, siz aynan mana shu yo'nalishni tanlashingizga nima sabab bo'lgan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni bu yo'nalishga qiziqishim boshlanishi 2014-yilda Inha universitetining ochilishi bilan bog'liq. U yerda qiz bolalarga IT sohasida imkoniyatlar juda ham keng, lekin u yerda ko'p qizlar o'qimagani uchun men shu savol bilan qiziqdim, nimaga? Shuning uchun shu soha bo'yicha ketishga qaror qildim va baxtimga Al-Xorazmiy maktabi ochildi. Aynan shu sohada bizga juda ham ko'p imkoniyatlar berdi. Shu maktabimiz tufayli Hackathon 2018 va Technovation Girls hozir davom etayotgan musobaqada Cyber Kids guruhi bilan chiqmoqdaman. Bu menga juda ham katta tajriba berdi maktabimiz tufayli. Juda ham yaxshi. Lazbek. Endi assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'sha matematika, fizika va informatika fanlarini o'rganishda qobiliyat muhim dedingiz. Bu fikringizga 100% qo'shilaman. Qobiliyat va qiziqish muhim va ularni o'z vaqtida anglay olish undan ham muhim deb o'ylayman. Va menda bu qiziqish, menimcha aqlni taniganimdan beri matematikaga qiziqsam kerak, chunki menimcha bunga sabab o'zimning uyimdagi muhit, xonadonimdagi muhit. O'zimning otam ham shu matematika sohasida ishlaganlari sababli meni doimo o'sha boshlang'ich sinfdan boshlab darsdan tashqari mustaqil ishlashga chorlab kelganlar va bundan tashqari olimpiadalarga qiziqish va yo'nalishlar bilan menga har doim o'sha matematikani o'rganishga chorlab kelganlar va bundan tashqari o'sha yuqori sinflarga o'tgandan keyin fan olimpiadalari mendagi bo'lgan matematikaga qiziqishni yanada orttirdi va u yerda kuchli bolalarni, raqobatchilarni ko'rgandan keyin demak men ham yana kuchli o'qishim kerak ekan degan shash paydo bo'ldi va bu orqali qiziqishim yana bir necha bor ortdi. Va bundan tashqari endi menda qiziqish bor, qobiliyatni anglay oldim. Endi menga o'zim atrofimda shunaqa muhit yarata oladigan bolalar topishim kerak edi va bunda o'tgan yil muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan ochilgan Al-Xorazmiy maktabi juda katta qoyilmaqom imkoniyat bo'ldi deb o'yladim va buni tanlov e'lon qilinganini eshitgandan keyin juda kuchli tayyorlanishni boshladim va Allohga ming shukrki, bu tanlovdan ham muvaffaqiyatli birinchi o'rin bilan o'tdik va bu maktabda mana o'tgan yil yarmidan boshlab 1,5 yil davomida o'qidik va bu vaqt qisqacha vaqt tuyulishi mumkin, lekin bu 1,5 yil ichida bu maktab menga bergan foydasi juda samarali bo'ldi deb o'ylayman, chunki o'sha matematika, fizika, ingliz tili va informatika fanlaridan shunaqangi ustozlarimiz borki, ularni bu o'sha hayotiy tajribamdan kelib chiqib boshqa yerda ko'rmaganman desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Shunaqangi tushuntirishadiki, matematikani hayotiy misollari bilan ularning hayotda qo'llanishi, nima uchun biz masalan shu kasrlarni o'rganamiz, nima uchun biz integrallarni o'rganamiz, u yerda hayotda qanaqa foydasi bor. Shularni tushungandan keyin endi baribir qiziqish ortadi. Yaxshi. Va bir narsa so'rasam mayli, hozir yoshlarimiz shijoatini, bularni gapirishlarini ko'rib to'lqinlanib ketyapman. Aynan mana shu maktabni bitirgandan keyingi reja qanaqa? Orzu qanaqa? Niyat qanaqa shu vaqtda? Shu maktabda o'qigandan keyin ustozimiz aytib o'tganlaridek Inha otalib qolgan maktab. Endi mana eshitgan bo'lsangiz kerak, maktabimizdan 13 nafar o'quvchi muddatdan oldin xalqaro universitetlar talabasi bo'ldi. Bu qatorda men ham borman, lekin endi shu haftaning oxirida xudo xolasa Inhani scholarship basis exam deydi. O'sha grant uchun qabul qilinadigan imtihonda endi bu imtihondan ham Al-Xorazmiydagi maktabda o'qigandan keyin bir kishi o'tmasa, uyat bo'ladi deb o'yladim. Yaxshi. Va bu mas'uliyatni siz o'z bo'yningizga olasiz. Juda ham yaxshi. Diloram ham bilasizmi, o'quvchilaringizni mana shunday quyidagicha, ya'ni hayotiy tajribam degan gaplarini o'zi ancha-muncha ma'noni anglatadi va shu o'rinda Lazbek, sizga savolim bor. Matematika, fizika, informatika kabi jiddiy fanlar bilan jiddiy shug'ullanishingiz sizga, meni nazarimda, siz uchun hayotda duch keladigan muammolarni oldida o'zingizni yo'qotib qo'yish, qo'rqish degan narsa notanish. Shunday emasmi? Va ana shu qiyinchiliklarni siz imkoniyat deb qabul qilyapsiz.
Va Lorimxon shu o'rinda mana shu maktabga kirib kelayotgan o'quvchilarga qo'yiladigan talablar yosh nuqtai nazardan va bu maktabni tashkil etilishida asosiy maqsad haqida to'xtalsangiz. Ishonasizmi, mana 2 mart bizda уже 1,5 yildan beri maktabimiz tashkil topgan bo'lsa, mana hozir o'quvchilarimiz o'zi shijoat bilan sizlarga javob qaytarganini ko'rib g'ururlanib ketdim o'zim. Chunki qayerga borishligidan qat'iy nazar tayyorgarliksiz bolalarimiz bemalol o'zini fikrini, o'zini imtiyozini hammasini gapirib bera oladi. Mana o'tgan yili bizda 510 nafar o'quvchidan 60 nafar 5-sinfga qabul qilganmiz. Ana shu o'quvchilarimizni oliy o'quv yurtida qanaqa imtihon bo'ladigan bo'lsa, xuddi shunaqa imtihondan o'tishgan bolalar. Demak, maktabingizda 5-sinfdan boshlab qabul qilinadi. 5-sinfdan boshlab maktabimizda qabul qilinadi. Ular matematika hamda ingliz tili fanlaridan imtihon topshiriladi. Matematika fanlari yozma bu ish bo'ladi, ingliz tili esa test savollari bilan bo'ladi. Ana shu qabul qilingan bolalarning o'ziga ham ustozlarimiz shunday tayyorlanib kirishadiki, savollarga ko'mib tashlashadi. Hatto vaqti kelsa xavotirlanamiz ham. Savolga javob o'quvchilarning imtihondan dars berayotgan jarayonni o'zida ham shunaqa talab kuchli berilsa, o'quvchilarning o'zini ishtiyoqini ko'rib, o'qituvchilar o'zini ustida doimiy har kuni tayyorlanib borishadi. Dilorom opa, hozir bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarimiz yoki bizni tinglayotgan muxlislarimiz ham aynan mana shu maktabda o'z farzandini o'qitish yoki yosh tomoshabinlar tomosha qilayotgan bo'lsa, shu maktabda o'qish orzusi uyg'onganligi aniq deb o'ylayman. Hali bizga qo'ng'iroqlar ham bo'lsa kerak deb hozir o'zim nazar o'ylayapmanki, chunki hozir mana shu yoshlarimizni gaplari, shijoatini ko'rib, ular mana shunday fikrga keldi. Hozir savolim bor, lekin hozir teletomoshabinimiz kutib qolmasin, ular bilan bog'lanamiz, keyin savolimni beraman. Hurmatli muxlis, marhamat, to'g'ridan-to'g'ri efirdasiz, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, ko'rsatuv ijodkorlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ko'rsatuv ijodkorlari hamda boshlovchi singlim Barnoxon va Oxunjon. Men Buxoro viloyati Qo'qon shahridan Amonova Mavdoqo bilaman. Sizlarni Oydin hayot ko'rsatuvlaringizni muntazam ko'rib boraman. Shunday xayrli, yaxshi ishlaringizdan biza foydalanamiz. Sizlarning shunday xayrli ishlaringizga Alloh madad bersin. Charchamanglar. Rahmat. Ramazon hayit bayrami bilan sizlarni va qarindoshlarimni, barcha yurtdoshlarimizni chin dildan muborak o'taman. Doimo sog' bo'linglar. Ko'rsatuvlaringiz ijodkorlari hammalaringizga omad tilayman. Rahmat, hurmatli muxlis. Muborak bo'lsin. E'tibor uchun, e'tirof uchun tashakkur. Albatta, to'g'ridan-to'g'ri efirga chiqish juda ham mas'uliyatli ish hisoblanadi. Bu yerda bir qancha ijodkorlar hozir studiyamizda mavjud va sizlarga mana shu ko'rsatuvni suyukli bo'lishida, yoqimli bo'lishida ancha insonlarning mehnati bor. Mana shu mehnatni qadrlaganingiz uchun sizga o'z tashakkurimizni izhor qilamiz. Va hozir men savolga o'tmoqchiman. Aynan mana shu maktabga qabul qilishda o'zimizni respublikamiz bo'ylab hududlardan ham o'quvchilar qabul qilinadimi? yoki cheklovlar bormi? Shu haqida ham aniq ma'lumot bersak. Bizning maktabimiz respublika doirasida o'tkaziladi. Boshqa viloyatlardan ham o'quvchilarimizni qabul qilamiz. O'zingizlarga mana hozir aytganimdek 5-sinf o'quvchilari bo'lgani uchun shu 5-sinf o'quvchilarimiz boshqa viloyatdan ota-onalari bilan kelib topshirgandan keyin shu maktabga qabul qilingandan keyin o'z navbatida ko'rinib turibdiki, ota-onasi Toshkent shahriga tashlab ketadi bolani. Va shu Toshkent shahrida vasiy, ishonchli vasiyga topshirib ketish kerak bo'ladi bolasini va shu qabul jarayonida shu ota-ona bolani olib kelganda o'z yonida birgalikda ishonchli vakilni ham olib kelish kerak bo'ladi. Chunki 5-sinf bolasi bu hali voyaga yetmagan bola bo'ladi. Bu mas'uliyatni maktab o'z zimmasiga ola olmaydi. 5-sinfdan bizda imtihon bo'ladi. 4-sinfgacha bo'lgan boshlang'ich matematika fanidan imtihon bo'ladi hamda ingliz tili fanidan imtihon bo'ladi. Ingliz tili esa shu elementary darajasiga kelgan bo'lish kerak bolalarimiz. Qabulimiz 1-iyuldan boshlanadi qabul vaqtimiz. Imtihonimiz esa Toshkent shahridagi Inha universiteti tomonidan 3-shaxs tomonidan olinadi. Maktab imtihon jarayoniga umuman aralashmaydi. Ishtirok etmaydi. Bizga faqatgina imtihon bo'lib o'tgandan keyin, apellyatsiyalar bo'lib o'tgandan keyin qo'limizga ro'yxat beriladi va shu ro'yxat asosida ota-onalar bilan tanishamiz. Juda ham yaxshi. Bu ana shu imtihon topshiruvchi bolani natijalarini umuman shaffofligini ta'minlash maqsadida. Va yuqoridagi savolga yana aniqlik kiritib ketishingizni istardim. Mana shunday maktablarni tashkil etilishidan ko'zlangan maqsad aslida nima?
Mana shunday maktablarni tashkil etishdan ko'zlangan maqsad o'zimiz bilamiz, O'zbekistonda xalq ta'limida 10 mingga yaqin maktabimiz bor. Shu 10 mingga yaqin maktablarning ichida iqtidorli o'quvchilarimiz juda ko'p. Lekin har bir psixologiyada olinib qaraganda bir xil bolalar o'zi iqtidorini ochiqdan-ochiq ko'rsatib bera oladi. Lekin bir xil bolalar o'zini iqtidorini ko'rsata olmaydi, lekin uni tub-tubida iqtidori bor. Mana shu imkoniyatni bolalarimizga berganmiz. Shu imtihon jarayonida ko'rsatib, qabul qilingan bolalarni biz ustozlar harakat qilamiz, undan-da ko'proq bularni qobiliyatini ochib berishga. Chunki mana hozir so'zimizda aytildiki, matematika faniga mehr, matematika faniga aniqa ishtiyoqni oshirish deganda, maktabimizda mana kenguru loyihasi xalqaro olimpiadalari bo'lib o'tdi, konkursi bu va shunga o'xshagan mana hakaton, mana qizimiz Technovation Girls, bular hammasi loyihalar. Hatto matematika, informatika fanini ham, fizika fanini qiziqmagan bolalar ham shu loyihalarda qatnashib, o'z xohishi bilan majbur bo'ladi o'qishga, qiziqib ketadi. Bu oson ekan-ku, mana shu narsani bilsam, men davom ettirar ekanman o'z bilimlarimni deydi. Ana shu imkoniyatini ochib berishimiz uchun yaratilgan deb bilaman. Juda ham yaxshi. Va keling, men hozir Lazbekni orzulari, kelajakdagi niyatlarini bildim, lekin Dildoraxondan so'ra olmadik. Marhamat Dildoraxon. Mani birinchi maqsadim hozir 2019-yilga hakatonda qatnashib, yaxshi o'rinlarni egallab olish, guruhimiz bilan tayyorlanib bormoqdamiz va kelajagimizdagi eng katta maqsadlarimdan biri IT maktabini ochish va bu orqali loyihamga asos solmoqchiman. U loyihamda uy bekalariga IT sohasida imkoniyatlarni yaratib bermoqchiman. Ya'ni dasturlash bo'yicha ular uyda ham o'tirib bemalol ishlab topishlari, oilalarning o'rnlarini egallashlari mumkin. Barakalla, juda ham yaxshi. Mana shunday yoshlarimiz bor ekan, albatta kelajagimiz buyuk bo'ladi. Albatta. Va Dorimxon, marhamat, o'quvchilaringizga, kasbdoshlaringizga, umuman yurtdoshlarimizga bayram tabrigi bo'lsa, mana shunday imkoniyatdan foydalaning. Butun yurtdoshlarimizni Hayit kirib kelayotgan Hayit bayramlari bilan tabriklaymiz. To'g'risini aytsam, hozir hayajondamiz ozgina. Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi maktabda ishlayotganimizdan juda ham xursandmiz, mamnunmiz. Shunday o'quvchilarni, shunday avvalambor ustoz bo'lganimdan g'ururlanaman. Shu bolalarni yutug'i bu bizning yutug'imiz. Har bir bolalarni mana shunday farzandlarni tarbiyalayotgan ota-onalariga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Ustozlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Chunki mashaqqatli mehnat oson emas. Chunki har bir bolani iqtidorini, har bir bolani ichki dunyosini ko'rsatib berish, bu yerda hamkorlikda ota-onalar bilan birgalikda biz ustozlar olib boramiz. Shunday mashaqqatli mehnatimizda bizga yordam berayotgan barcha yurtdoshlarimizga bayram muborak deyman. Salomat bo'ling va yoshlarimizga ham so'z beraylik. Marhamat. Avvalambor shu bizni oilanjahondan kuzatib turgan, bizlarga ilm bergan ustozlarimizga shu kirib kelayotgan Hayit bayramlari bilan tabriklamoqchiman va ularning kelajakdagi ish faoliyatlarida kattakon omadlar tilab qolmoqchiman. Salomat bo'ling, rahmat. Men ham barcha qatori hamma yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan Ramazon bayrami bilan tabriklayman. Mani bunaqa yutuqlarga erishganimga, o'qituvchimga va ota-onamga kattakon rahmat deyman. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Juda ham mazmunli, yoqimli suhbat bo'ldi. Salomat bo'linglar. Bayram sizga ham muborak bo'lsin. Kelajakdagi barcha ishlaringizda omadlar yor bo'lsin. Xush kelibsizlar. Aziz muxlislar, bizda yoqimli lahzalar yaqinlashib qoldi. Hozir teletomoshabinlarimizdan, bizni tinglagan muxlislarimizdan tabriklar kelgan. Mana shu tabriklarni o'qib, o'z egalariga eshittiramiz. Birinchi tabrigimiz Shokirov Zafarbek yo'llaganlar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlarni ulug' kun, Hayit ayyomi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ramazon oyida qilgan barcha niyatlaringiz amalga oshsin. Yuzingizdan tabassum hech qachon arimasin. Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin deganlar. Navbatdagi tabrik shunday jaranglaydi. Bugun singlim Hakimaning tavallud ayyomi bilan tabriklayman. Dunyodagi eng yaxshi tilaklar doim hamroh bo'lsin. Oilaviy baxt va sog'lik tilayman. Opajoning mohlaroyim. Navbatdagi tabrigimiz opajonim Munira opani tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Allohim sizni va oilangizni o'z panohida asrasin. Sizni barcha orzularingiz eng xayrlilarini
barcha orzularingizni eng xayrlarini nasib qilib, ikki dunyo saodatiga yetishing. Singlingiz Muslima. Toshkent shahridan Dilfuza Shonazarova: o'g'lim Asadbekni tug'ilgan kuni bilan tabriklayman. Bizning baxtimizga sog'-omon bo'lgin, hayot yo'lingda doim omad va xursandchilik yor bo'lsin deb Adajoning Vohidbek va Oyjoning Dilfuza. Navbatdagi tabrigimiz Toshkent shahridan G'iyosiddin yo'llaganlar. Assalomu alaykum. Barchangizni Ramazon hayiti munosabati bilan chin qalbimdan qutlayman. Uzoq umr, baxt, saodat, iymon tilayman. Oilangizga farovonlik, rizqingizga baraka yor bo'lsin deganlar. Buxoro viloyati Shofirkon tumanidan Bahriddin Sadriddinovich: assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kirib kelayotgan go'zal bayram hayit ayyomi barchangizga muborak bo'lsin. Xonadoningizni fayz va baraka tark etmasin. Keyingi hayitlarga ham eson omon yetib borishlikni Allohim nasib etsin debdilar. Navbatdagi tabrigimiz Qo'qon shahridan Doniyor yo'llaganlar. Barchani kelayotgan muborak hayit bayrami bilan tabriklayman. Ilohim yuzlaringizdan tabassum, oilalaringizdan tinchlik, dasturxoningizdan qut baraka arimasin deganlar. Toshkent shahridan Salohiddin Rahmatov: barcha musulmonlarni, jumladan oila a'zolarimni bugungi Arafa va ertangi hayit ayyomi bilan tabriklayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Ota-onalarimiz boshimizga sog' va omon bo'lib yurishsin. Navbatdagi samimiy tabrigimiz Toshkent viloyatida istiqomat qiluvchi Rixstilla hamda Ra'noxondan kelgan. Bugun o'g'limiz Imronni tug'ilgan kuni. U 3 yoshga to'ldi. Barcha oila a'zolarimiz, buvijonlari, amma-yu xolalari, tog'a va amakilari nomidan uni tabriklaymiz. Sog' salomat bo'lib yursin. Kelajakda katta quruvchi bo'lishiga tilakdoshmiz deganlar. Iroda opa: qizim Zarnigorni tug'ilgan kuni bilan chin qalbimdan tabriklayman. Uzoq umr, mustahkam sog'lik tilayman debdilar Iroda opa qizlari Zarnigorxonni tabriklab. Navbatdagi tabrigimiz Navoiy viloyati Xatirsh tumanidan Sidyorov Sayfiddin aka yo'llaganlar. Do'stim Nurullo Mamatovni 64 yoshi bilan chin qalbimdan qutlayman. Oilaviy xotirjamlik, sihat salomatlik tilayman. Do'stligimiz abadiy bo'lsin deganlar. Buxorodan Yusuf aka: barchani muborak Ramazon hayiti bilan tabriklayman. Oilaviy xotirjamlik, sog'lik, omad tark etmasin. Tutgan ro'zalarimiz, qilgan ibodatlarimiz qabul bo'lsin debdilar. Azizlar, bugungi kunga yetib kelgan tabriklar shulardan iborat edi, lekin biz bilamiz yurtimizda yana boshqa insonlar ham o'z tavallud ayyomlarini, boshqa yaxshi kunlarini nishonlayotganlar ko'p va ekran qarshisidan turib siz azizlarni mana shunday muborak qutlug' kunlarda tabriklayotganimiz biz uchun ham katta sharaf. Azizlar, bayramingiz qo'shaloq bayramlar barchangizga muborak bo'lsin. Azizlar, biz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi, lekin O'zbekiston telekanalida rang-barang dasturlar namoyishi davom etadi. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang. Siz bilan ertaga soat 9:00 da bayram dasturida ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Kuningiz xayrli, ezgu amallarga boy bo'lsin azizlar. Omon bo'ling. Rahmat.